Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Opajonim, umringiz uzoq bo'lsin, dunyo turmush. Gulsanamxon opamizni bugungi shukrona kunlari, tavallud topgan kunlari muborak bo'lsin. Ilohim siz uchun tayinlangan kamtarona sovg'alarimizni, shirinlik tortlarimizni, guldastalarimizni barchani guvohligida guldiroz qarsigini ostida oqshom qirolichasi Gulsanamxon opamizga topshiramiz. Bayram muborak bo'lsin. Qirolichamiz tabriklash uchun hozir ilk tabrigimizni onamga mikrofon tutkazmoqchiman. Assalomu alaykum. Kelgan mehmonlar, xush kelibsizlar. Qarsaklar bo'lsin. Assalomu alaykum. Mana shu singlimi Fayzli xonadoniga kelgan aziz mehmonlar. Assalomu alaykum, shu yerga yig'ilgan yaqinlar. Xudo xohlasa, narigi yillarga haj safariga yo'llanma olish nasib qilsin. Elimiz oldidagi suyukli san'atkorlarimiz Hasanjon, Husanjon Botirovlarni taklif qilamiz aramizga. Eskidan aman aman, mehri go'zal shirin zamon, ko'z bizga. Ko'rinib ko'cha zamon, Ilohim, mana shunaqa xursandchiligingiz ko'p bo'lsin. Biz mana shu syurpriz loyihasi ijodkorlari birgalikda Shahbozjon boshchiligidagi buni nomidan ham sizga baxt tilaymiz. E'tiborli markazda syurpriz loyihasi ijodiy guruh yigitlar bo'lishdi. Gulsanamxon opamizni shaxsiy ayomlari yana bir bor